Qalaysiz? Voy, o'rni xudo. Bo'pti, ketdik, yur tezroq, kech qolyapmiz. Yura qol. Yo'q, to'xtang, so'rashmaysizmi dugonajoningiz bilan? Bormisiz? Mingtalik bo'lib ketingi. Telefon ham qilmay qo'ydingiz, asalim. Asalim dedim. Yo'q, qanaqa? Asad dedi, Asad. Qanaqadir Asad bilan adashtiryapti. Ну, yetar endi. Bu singlingizmi? Tanishtirmaysizmi, asalka? Ikkinchi marta. Nima ikkinchi marta? Bo'ldi, jonim, o'zingiz go'lika solmang. Jonim dedimi? Jahon dedi, Jahon. Yaxshi qiz, пока. Ketavering. Ha, shilpildoq. Voy. Menmi? Sen, supurgi. Jonim dedingmi? Nima qilibdi? Asalka dedingmi? Ну и что, kimsiz o'zi? Menga qara, o, bedana. Yana bir marta meni erimga jonim, Voy. Ponim, uchi-puchi будешь делать. Rostdanmi? Yer tagidan bo'lsa ham seni topib, chakagingni Oshdingiz-u? yirtaman. Tushunganskidan? Да. Yapon tovuq. Patingni bittalab yulaman. Домой. Hop.